Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'ala'ya hamdu sanalarımız bulsun. Siz bu bizlerini yani şimdi bir mübarek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevallud topgan Rabiul Avval ayıdagi birinci cümaya yetkazdı. Allah ta'ala bu ayını hem bugünkü cuma gününü barchamizga o'zi muborak qilsin. Albatta bugungi kunda ado qiladigan ibodatlarimiz bilan birga so'raydigan duolarimiz bor, o'zi qabul aylasin. Va bu boshlangan Mavlud oyini, ya'niki sarvar koinot bo'lgan payg'ambarlarning ham sayyidi bo'lgan payg'ambarimiz alayhisolamning tavallud oylarida ko'p xayrli ishlar bilan o'tkazmoqligini Alloh bizga nasib qilsin. Bugungi suhbatimiz esa mana hammamizga ma'lumki, yurtimizda 1-oktyabrni ustoz va murabbiylar kuni deb bayram qilinadi. Ana o'sha bayram munosabati bilan dinimizda ham, shariatimizda ham ustozlarga e'tibor nihoyatda yuqori qo'yiladi. Bugun mana shu joyda bugun suhbatimiz ustozlar haqida bo'lar ekan. Darhaqiqat İnsan bor ekanki, her holatda nimadir narsani kimdandir o'rganadi. O'zini ustozi bo'ladi, ilmda bo'ladi, hunarda bo'ladi. Ana o'sha ustoz shogirdlarni bir odobi, muomalasi, munosabati haqida biroz bugun o'rganish qilamiz ekan. Avvalambor bu dinimizda ustozlik, ya'ni insonlarga bir nimanidir o'rgatuvchilik bo'lishlik juda bir sharaf. Ana o'sha u inson uchun beriladigan maqom. Ilm ayniqsa, ilm beradigan, ta'lim beradigan muallimlar haqida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlarini ham muallim qilib yuborilganligini bayon qilgan. Bir hadislarda va innama bu'istu mualliman degan hadislar bor. Bu degani albatta men muallim qilib yuborildim deganlar. Ya'ni o'sha ta'lim beruvchi insonlarga bildirguvchi, o'rgatuvchi qilib yuborilganman degan so'zlar. Haqiqatan ham Alloh taolo o'zi xohlagan insonlarga ana o'sha ilmni beradi, boshqalarga ilm berguvchi qilib qo'yar ekan. Ushbu oyatda biz aytgan ma'noni tushunishimiz mumkinki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat wallohu bima ta'maluna khabir. Mujodala surasining 11-chi oyati. Alloh aytadi, Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland darajalarga, martabalarga ko'tarur. Alloh qilayotgan barcha yaxshi va yomon amallaringizdan xabardordir deydi. Mana bu oyatda birinchi o'rindagi shart iymon ekanligi. Iymonlik bo'lgandan keyin unga Alloh ilm bergan bo'lsa, o'sha insonni Alloh martabasini, darajatini ko'targanligi shu deydi. Yana boshqa bir oyatda esa Alloh taolo aytadiki, "Qul hal yastabil ladina ya'lamuna val ladina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab." Ayting odamlarga, biladigan, ya'ni bilimli odamlar bilan bilmaydigan, bilimsiz odamlar teng bo'lurmi? Dar haqiqat faqat aql egalarigina bu so'zlardan eslatma olur deb Alloh marhamat qiladi. Haqiqatan ham ilmli odam, hunarli odam ilmsiz odamdan, hunarsiz odamdan yuqoriroqda turadi. Odamlarning e'tiborida ham, Allohning nazdida ham mana shu maqom darajaga ilm bilan yoki bilim hunar bilan erishar ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu borada aytgan hadislardan biri An Abi Umomat al-Bohili radhiyallohu anhu qala zukira li Rasulillahi sollallohu alayhi va sallam rajulani ahaduhuma abid wal akhir olim فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم dediler. Resulullah'ın huzurunda iki tane adam hakkında söz açıldı. Onlardan biri abid, ikincisi alim idi. Abid ibadet kılıyordu degani. İlim yok, lakin ibadette. İbadette koymaydı, kaldırmaydı, tuğla ado kıladı. İbadet kılıyordu adamla abid dedi. İkincisi alim. U endi nafaqat ibodat, balki unda ilm ham bor. Shularda ikkalasi haqida so'z yuritiluvdi. Rasululloh aytilarki,
olim odamni obid odamdan ustunligi, afzalligi xuddi meni sizlardan eng quyi darajadagi kishi bilan farqim kabidir degan ekanlar. Rasulullohni oddiy eng quyi darajadagi odam bilan bo'ladigan farq qanday bo'lsa, olim bilan obidni darajasi shu dedilar. Vaholanki payg'ambarimiz alayhisalom nafaqat oddiy inson, balki payg'ambarlarning afzali bo'lgan zot shu darajada ilmli odamlarga baho berdilar. Endi albatta bu ilm manfaatli ilm bo'lganda, odamlarga o'sha ilmni orqasidan foyda tegib turganda, u odamga xuddi shu manfaat, shu maqom daraja ega bo'ladi. Yana bir hadislarda Rasululloh aytadilarki, innalloha lam yab'athni mu'annitan wala muta'annitan walakin ba'asani mu'alliman muyassiran. Alloh deydi, meni odamlarga qiyinchilik soladigan qilib yoki ularni adashishini xohlagan qilib yubormagan, balki meni ularga ham muallim qilib, ham ularga yo'lni oson qilguvchi qilib yuborgan degan ekanlar. Rasulullohning o'zlaridagi sifat ham demak muallimlik, odamlarga bir narsani ta'lim berishlik, asosan mana bu dinimizni ta'lim berguvchi zot payg'ambarimiz alayhisalom bo'ladilar. Ana shu holatdan demak Rasulullohning bir so'zlari, ismlari muallim. Mana shu muallimlik demak Rasulullohning bir fazilatlaridan biri ekan. Yana ilm borasida dedilar ulamolarimiz, Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo o'zi Rasulullohga bevosita biror bir narsani ziyoda qilishlikni so'rang deb o'rgatmagan. Faqat ilmni so'rang deb o'rgatgan dedilar. Va qur robbi zidni ilma degan oyatni keltiradilar. Alloh aytadiki, ayting ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ey Parvardigor, meni ilmimni ziyoda qilgin deb so'rab turing degan. Mana bu dalil bo'ladiki, ilm qancha ko'paygan sari uni qadri oshadi. Shuning uchun Alloh rasuliga ilmimni ziyoda qilgin deb so'rab turishlikni buyurdi. Boshqa biror bir narsani ziyoda qilishlikni so'rashlikni aytmadi, faqat ilmni. Chunki ilm ko'paygan sari uni qadri baland bo'ladi, uni qimmati oshar ekan. Yana o'sha ilmli odamlarni boshqalarga manfaat tegishligi haqida man kana fi hojati akhihi kana Alloh fi hojatihi. Kim bir birodarini hojatini chiqarsa, Alloh o'sha bandani hojatini chiqaradi. Ilm sababidan, bir narsani bilganligi sababidan, o'sha qaysidir bir ishni ilmini bilganligidan u odam kimgadir foyda tegadigan bo'lsa, foydasi go'yoki o'sha odamga mana bu gapki, Alloh taolo o'sha insonni bir qaysidir hojatini chiqaradi. Yo bu dunyo yo u dunyoda inshaalloh Alloh o'sha odamni hojatini chiqaradi dedi. Yana ahabbun nasi ilallohi anfa'hum linnas. Insonlarning eng Allohga mahbubrog'i, ya'ni Allohga eng yoqadigan inson kim degan savolga Rasululloh aytdilarki, insonlarga foydasi ko'proq tegadiganlaridir dedi. Imom Tabaroniy rivoyat qilgan bu hadis. Demak, ustozlar odamlarga ko'p foydasi tegadigan odamlar sanaladi. Ana o'sha ustozlarni hurmat qilishlik shogirdlar uchun vojib sanaladi. Ustozlarning hurmati shogirdlarga vojib, xuddi ota-onani hurmatini kabi, ularni xizmatini qilish kerak bo'lgan kabi, ustozlarga ham hurmat, ularga xizmat o'sha darajada bo'lishi kerak deydilar. Agar deydi, ustozlarni hurmat qilmasa, u ilm yoki hunar foyda bermaydi o'sha odam uchun deydi. Innal muallima va tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama. Fasbir lidaika in ahanta tabibahu wasbir li jahlika in jafafta mualliman. Juda ham bir ajoyib ibora keltirgan ekanlar. Albatta muallim bilan tabib deydi. Tabib hozirgi kundagi shifokorlarda endi. Albatta muallim bilan tabib hurmat qilinmas ekan, ular yaxshi nasihat qilmaydilar. Ya'ni ularga siz e'tibor qilmasangiz, ularni hurmatdan joyiga qo'ymasangiz, u sizga yaxshi nasihat qilmaydi. Doktor yaxshi davolamaydi. Yaxshi gapirmasangiz, yaxshi qaramasangiz, ustozga e'tibor qilib yaxshi qaramasangiz, ustoz yaxshi sizga mehr berib o'rgatmaydi hunarini, ilmini. Endi deydi o'sha gapni davomida. Bas tabibni xor qilgan bo'lsangiz,
tabibni demek e'tiborga olmasdan, uni hurmatini joyiga qo'ymagan bo'lsangiz, endi sizga bitta yo'l, kasalingizga sabr qilasiz. Muallimga azor bergan bo'lsangiz, ustozi hurmatini qilmagan bo'lsangiz, endi siz ilmsizlikka sabr qilasiz. Boshqa chora yo'q deydi. Demek ustozni hurmat qilaman, qilishgan odam ilm oladi. Tabibni, doktorni hurmat qilgan odam shifo inshaalloh topadi. Mana bu demek ularni hurmat qilishlikka, ularni e'zoz qilishlikka aytilgan ulug'lar so'zlari. İlimde nur bu insonni qalbidan qalbiga o'tadigan narsa deydilar. İlim shunaqa bir xususiyatli narsaki, bir qalbdan ikkinchi qalbga o'sha qalblar bir-biriga mos kelganda o'tadigan narsa ekan. O'rgangan ilim qachon foyda beradi desa, albatta o'sha ilimni hurmat bilan, e'tibor bilan, ustozlarga ehtirom bilan olgan bo'lsa, o'sha ilim u insonning albatta dunyoda ham oxiratda ham foyda beradi dedi. Bir kun dedilar, İmom-i Azam rahmatullahi alayh bir masjidda toplanishib ilim munozara qilayotganlarni haqida so'radilar-da. Ularning ichida bir ustoz bormi deb so'radi. Munozara qilayotgan odamlar haqida so'radi-da, ularning ichida bir ustoz bormi-ekan dedilar, bilgan odamlar yo'q dedi. Ustoz yo'q dedi, hammasi o'zlaricha o'sha munozara qilyapti dedilar. İmom-i Azam rahmatullahi alayh shunday degan ekanlar. Unda ular hargiz faqih bo'la olmaydilar. Ular bir narsani yechimini qila olmaydilar. Qaysiki joyda bir ustoz bo'lib, unga ergashilganda ilm natija beradi. Ustozsiz o'zlaricha yechilgan masala demak to'g'ri bo'lmasligi haqida. Ularda bir hargiz faqih bo'lmaydi degan so'zni aytgan ekanlar. İlimga albatta ustoz orqali yetishligi, ilm olaman degan odam ustozni hurmat qilishligi, u qanday hurmat desa, ko'rganda ustozga shogird salom berishi birinchi odob sanalar ekan. Va ustozni oldiga o'tib yurmasligi, ustozning joyiga o'tib o'tirib olmasligi, ustozga yoqmay turgan paytda so'ramaslik, savolni, ustozni vaqtini ko'p olmaslik, ustozni huzuriga so'ramasdan kirmaslik, shunga o'xshagan narsalar debdi, ustozga bo'lgan odob, hurmat mana shu bo'ladi dedilar. Hazrati Ali radıyallahu anhu ustozlar haqida bir gapda aytgan ekanlar. Ustozlarni, ulamolarni yaxshi ko'rish ham bu diyonatdandir degan ekanlar. İnsonni dini diyonatini belgisi ahli ilmlarni, ustozlarni hurmat qilishlikda degan ekanlar. İmom-i Azam rahmatullahi alayh mana bizning mazhab boshimiz, Hanafi mazhabining asosisi ustozga bo'lgan hurmatini shunday yoziladi tarix kitoblarida. O'zi aytgan, o'zidan yozilgan holatda menday aytganki, bu kishi o'zlari aytib beradilar. Ustozi Hammod degan inson bo'lgan, o'sha odam haqida aytadilar. Ustozim Hammodning hurmati uchun dedilar. Uning uyi tomonga oyog'imni uzatib o'tirmagan bo'lman biror marta dedilar. Ustozga bo'lgan hurmat, uni uyi tomonga biror marta ham oyog'imni uzatmaganman. Vaholanki dedi, ustozimning uyi bilan meni uyim o'rtasida 7 ta ko'cha bor edi deyaptilar. Oo, qo'rqancha deganda agar masjidni hisoblasak. Shunaqa bir uzoq joyda bo'lsa-da, lekin oyog'ini shunaqa ustozga e'tibor qilib, hurmat qilib, ustozning uyi tomonga oyog'ini hech qachon uzatmagan ekanlar. Hamda dedilar, o'sha ustozim dedi vafot etgandan keyin qachon namoz o'qib, ota-onamga duo qilgan bo'lsam, qo'shib ustozga duo qilganman dedilar. Biror marta ham ustozni qoldirmaganman dedi. Shuning uchun bizda ham namozda mana o'rgatgan ustozlar shuni qo'shishgan. Birinchi namozda o'qigan odam eng oxirgi holatda at-tahiyotni o'qiymiz-u, Allohumma g'firli degan so'z o'zimizni Alloh kechirgin degani. Undan keyin vali volidayya degani ota-onamni kechirgin. Ana undan keyin o'sha yerga ustozni ham qo'shishgan ulamolar. O'tib ketgan ustozlarni yaxshilikda o'rgatgan, kimgadir Qur'on o'qitgan, kimgadir ilm bergan, kimgadir hunar o'rgatgan, kimdir odobini chiroyli bo'lishida mehnat qilgan, tarbiya qilgan ustozlar bor, o'tib ketgan. O'shalarni ham demak qo'shishlikka ulamolar o'sha yerga bir namozga qo'shishgan, odat qilishgan. Hozirgacha namoz o'qiguvchi odam demak o'tgan ota-onani qatorida ustozlarni ham haqqiga duo qilishlik bo'ladi.
Lekin ustozlarga behurmatlik qilish, ularga beodoblik qilish mutlaq mumkin emas. O'sha ustozga beodoblik qilganlarni o'zini hayotini ko'rsangiz, u o'sha kasbni o'rganib, agar ustozga odobsizlik qilgan bo'lsa, shu kasbidan baraka topmagan. İlim o'rganib, ustozga beodoblik qilgan bo'lsa, o'sha ilmi bilan manfaat topmagan. Dünyada ham, albatta oxiratda ham o'sha insonga olgan ilim manfaat bermaydi. Agar ilim o'rgatgan ustozni hurmatini, odobini joyiga qo'ymagan bo'lsa. Muallimlik, ya'ni o'sha ustozlik sharaflik, mashaqqatli kasb. Oson kasb emas bu ustozlik. Endi ularga bir holat mana bu hadisda keladi. İnna Allahu ve malaikatahu ve ahlas semawati vel ardin hatta namlata fi hujriha. Albatta dedi. Alloh taolo o'zi ham boriki farishtalar ham osmon va yerdagi tirik jonzotlarning hammasi hatto inidagi chumolidan tortib suv ostidagi baliqlargacha odamlarga yaxshilikni o'rgatuvchi kishilar uchun Allohdan rahmat so'raydi, Allohdan istig'for so'raydi degan hadis bor. O'sha yaxshilikni o'rgatuvchi degan so'z muallimul xoyr deb aytiladi. Muallim o'sha o'rgatuvchi degan so'z. Demak, yaxshilikni o'rgatuvchi, u ilm bo'lsin, hunar bo'lsin, bir odob axloq bo'lsin, mana bu hadisga muvofiq bo'ladi o'sha. Odamlarga yaxshilikni o'rgatgan insonlar uchun osmon va yerdagi tirik jonzotning hammasi istig'for aytib, haqqiga duo qilib turar ekan. Mana bu ham demak, o'sha ustozlik, sharafli kasb ekanligiga dalolat. Ba'zi insonlar shunday ta'rif beradiki, dunyo imoratlarining ichida yaxshi imoratlar sanaladi, maktab va madrasalar. Xuddi shuning singari kasblarning orasida o'sha maktab va madrasalardagi ustoz ta'lim beradiganlarni kasblarni sharafli kasb deyilishadi. Abdulla Avloniy shunday degan ekan. Har bir millatning saodati, davlatning tinchligi va rohati yoshlarning yaxshi tarbiyaga olishligiga bog'liqdir degan ekanlar. Chunki o'sha yoshlar yaxshi tarbiyali bo'lsa, dini diyonatli bo'lsa, kelajak yaxshi bo'ladi. Agar yoshlar tarbiyasiz bo'lsa, dini diyonatsiz bo'lsa, odob axloqsiz bo'lsa, kelajak barbod bo'ladi. Bunda o'sha ustozlarning mehnati, roli katta bo'ladi. Ustozlar bu borada o'zlari o'rnak bo'lishligi kerak. Shogirdlarga maktabda bo'ladimi yoki bir hunar o'rgatayotgan ustoz bo'ladimi, odob axloqda, halol poklikda o'zi o'rnak bo'lsin. O'quvchilarni vaqtini zoya qilmasin. Shunchaki soatni o'tkazib chiqib ketmasin dars vaqtida. Darsdan nimadir narsa o'rgatib chiqib ketsin. Hunar o'rgatayotgan ustoz yillar mobaynida yetalab yura olmasin, o'rgatmasdan o'rgatsin. O'sha yurgan vaqtida odob, axloq, din, diyonat, halollik, harom, birovni haqqidan qo'rqishlikni tarbiya berib qo'yishlik kerak. Ana o'sha ustozlar uchun yuqorida aytilgan maqomlar bor. Ana o'sha ustozlar hurmatga loyiq ustozlar bo'ladi. Lekin o'zlari odobsiz bo'lsa, o'zlari tarbiyasiz bo'lsa, o'zlari dindan uzoq, balki dinga qarshi bo'ladigan bo'lsa, ular hurmatga loyiq bo'lmaydi. Birinchi o'rinda hurmat o'sha din, diyonat bilan belgilanadi. Alloh subhanahu va taolo ustozlarni salomat qilsin. Maktablarda dur, mana boshqa oliygohlarda dur, xizmat qilayotganlar, xizmat qilib hozir nafaqada chiqqan mana oramizda o'tirgan qancha-qancha ustoz, murabbiy, o'qituvchilar bor. Alloh ularni salomat qilsin. Mana bugungi, mana ertangi bo'ladigan ularni bayram bilan tabriklaymiz. Ularda o'sha qilgan mehnat, mashaqqatlarini Alloh taolo o'zi rohatga, ajrga aylantirgan bo'lsin. Qiyomatda mukofotga ega qilsin. Yuqorida hadisda aytilgandek, muallimul xoyr, ya'ni yaxshilikni o'rgatuvchilarni qatorida bo'lishni Alloh o'zi nasib aylasin. Bugun yana ba'zi bir mavizi o'sha masala haqida savollar kelgan, savollarning javoblarini ham aytib qo'ymoqchi edik. Birinchi navbatda masjidni odoblari haqida juda ko'p gapirsak-da, yana o'sha kamchilikka duchor bo'lyapmiz. Masjid bu Allohning uyi, bu juda ham e'tibor, hurmatga loyiq joy. Bu yerga inson nima uchun kelayotganligini esdan chiqarmaslik kerak. Lekin baribir ko'rib qolyapmiz, kelgan odamlardagi kamchiliklar kuzatilib qolyapti. Birinchi navbatda deydi, masjidga kirayotgan odam o'ta bir sukun, sokinlik bilan, xotirjamlik bilan kirishligi kerak. Tahoratlik holda kirishligi kerak. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam namozga hech qachon shoshib kelmaganlar, shoshib kelganlikdan qaytarganlar deydi.
ve namazın kaysi rakiatı yetse öşü ceden koşulup okuladı. Keç koyan adam hem hatta onki şaşırıp yugurup kemesli kiri. Yani masjide kirişliydi on ayağı bulan kirip duasını aytadı. Çıkıyken de çap ayağı bulan çıkıp duasını aytadı. Masjide kirgen adam iki rakiat tahiyyatul masjid namazını okuşlik kerek. Çünkü hadis var ki masjide kirse iki rakiat namaz okumasından oturmasından degen. Elbette bu namaz okuş mümkün bugün cahili vaktlerde. Mauize bo'layotgan bo'lsa, Qur'on o'qilayotgan bo'lsa, bu o'qilmay namoz o'qilmay tursa bo'ladi. Yoki namoz, nafil namoz o'qish makruh paytlari bor. Asrdan keyingi vaqtlar, bomdoddan keyin, azon aytgandan keyingi paytlarda o'qilmaydi. Undan boshqa paytda, demak, masjidga kirgan odam namozga keldingizmi? Yo bir nimadir ish bilan kirib chiqib ketyapsizmi? Ikki rakat namoz o'qimasdan chiqib ketib bo'lmaydi masjiddan. Yana masjidda savdo sotib qilish mümkün emas. Dünya sözlerden gapirishlik mümkün emas. Yo'qolgan narsani masjidda e'lon qilishlik makruh. Bu makruhi tahrimiy, haromga yaqin makruh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu borada shunday deganlar. Masjidda biron nimani sotayotgan yoki sotib olayotgan kishini ko'rsangiz, Alloh tijoratingni o'stirmasin deylar. Agar yo'qolgan narsasini masjidda e'lon qilayotgan kishini ko'rsangiz, Alloh yo'qotgan narsangni toptirmasin deb duo qilinglar degan hadis bor. Bu unaqa e'lon qiladigan joy emas. Ba'zida yo'qolib qolgan narsani aytsak bo'ladimi deb so'rab qoladi. Yo'q, mumkin emas mana hadis. Bu masjid unaqa joy emas. Sarimsoq yoki o'sha xom piyoz yeb kelishlik ham mumkin emas. Nafaqat insonga, balki farishtalarga ozor beradigan narsa bu. Bunga ham bir hadis bor. Kim sarimsoq va piyoz yegan bo'lsa, masjidlarimizga yaqin kelmasin. Odam bolalari ozorlangan narsadan maloikalar ham ozorlanadi degan hadis bor. Ozon aytilgandan so'ng masjiddan chiqib ketishlik mumkin emas. Namoz o'qiyotgan kishini oldan kesib o'tishlik mumkin emas. Masjidni choyxonaga o'xshatib kelib gaplashib o'tirish mumkin emas. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidlarni gaplashib o'tiradigan joy qilib olmanglar. Masjid ibodat va zikr uchundir deganlar. O bir joylarda kelib, erta kelib soat 10, 11 da kelib o'tiradi ikkitasi, to'rttasi. Hatto mayda Qur'on o'qilayotganda ham gaplashib o'tiradi. Mavoiza qilayotganda gaplashib o'tiradi. Ana o'shlar eshitsin. Bu yer choyxona emas, bu yer masjid, namoz, zikr qiladigan yoki mana bu Qur'on tilovat eshitadigan joylardir. Qo'l telefonlarini o'chirib qo'yishlik, chunki bu ham boshqalarda ibodatga xalal beradi. Masjidda qibla tarafga qarab o'tiriladi faqat. Bu masjidda o'tirishlik odobi qibla tarafga qarab o'tiriladi va oyog'ini qiblaga cho'zib o'tirib bo'lmaydi. Bosh kiyim bilan namoz o'qishlik kerak. Mana bu narsalar demek namozni, masjidni odoblari. Bunga amal qilaylik. Masjidga kelyapmiz, ibodatni yaxshilikda umid etamiz. Inshaalloh mana bu narsaga amal qilsak, biz masjidni odobiga rioya qilsak, bu yerda qilgan ibodatlarni qabul bo'lishligi, so'ragan duolarni qabul bo'lishligi shunda bo'ladi inshaalloh. Ko'p aytsak-da, lekin mana shu kamchilikdan haligacha qutulganimiz yo'q. Masjidga keladi, gaplashadi, bemalol bo'ladi. Hattoki ba'zi holatlarda ko'ramiz, o'sha oralardan odamlarni oralardan kesib-kesib o'tadi. Bu ayniqsa juma kunligida shunday bir hadis bor. Kim agar o'zi kech qolib kelib, odamlarni oralardan saflarni buzib o'tib, odamlarga xalaqit qiladigan bo'lsa, o'sha odam jumani savobidan quruq qoladi. Yoki imom xutbaga chiqqanda, minbarga chiqib xutba o'qilayotgan paytda gapiradigan bo'lsa, bir odam gapirayotgan bo'ldi, siz uni gapdan to'xtatish uchun jim turing dedingiz. Ikkalasini ham o'sha kungi jumasi juma bo'lmaydi. Ya'ni jumadan quruq qoladi, savobidan quruq qoladi. Shunaqa bir ehtiyot bo'ladigan, rioya qiladigan narsalar bo'ladi juma kunida. Faqat jim turiladi, eshitiladi, eshitgan narsaga amal qilinsa, inshaalloh juma kunidagi o'sha bir juma, ikkinchi juma oralig'idagi gunohlarga kafforat degan narsalarga erishamiz. Kelib, bu yangilikni eshitib o'tgan safar chala qolgan gapni gaplashib kelgani kelgan bo'lmaylikda sheriklar bilan. Shunaqa holatlarga bir e'tibor qilsak, inshaalloh masjidni odobiga rioya qilgan bo'lamiz. Yana ba'zi bir narsalarni yetkazmoqchi edik. Odamlarimizning orasida bo'layotgan bir kamchilik, musulmonlarda bo'lmasligi kerak bo'lgan holat. Bir odamlarni uyiga chaqirib boramiz, ishimiz bo'ladi, kimdir istab boradi-da. Shunda eshikni ochib ichkariga kirib chaqirar ekan. Bu mumkin emas. Bu o'ta xunuk narsa.
birovni eshigini ochishligi mumkin emas. Ko'chadan turib, agar darvozasi ochiq qolgan bo'lsa, yopib olib chaqiring. Chunki ichkarida o'sha ichkaridagi ayollarda o'zi xohlagancha yurgan holati bo'lishi mumkin. Shunda bir ehtiyotini qilish kerak, birovni uyga borib chaqirayotgan odam ko'chadan chaqiradi. Bir muddat to'xtab chaqiradi. Shunaqa bir odoblarga rioya qilishimiz kerak. Ba'zida eshitib qolamiz-da, shunda eshikdan kiradi. Bemalol u uyni yarimgacha kelib olib chaqiradiganlar bor. Mumkin emas bu, musulmonning ishi emas bu. O'ta bir yomon holat mana shu narsa. Bundan tashqari ba'zi bir akalarda eshitib qolyapmiz. Ozgina bir narsaga gap ko'tara olmaganligidanmi singillarni urayotgan. Bu ota-ona o'tib ketgandan keyin otaning o'rnidasiz. Tarbiyasiga mas'ulsiz, to'g'ri. Lekin bu degani siz urushlikka haqlisiz degani emas. Ojiz singillarni urib, kaltaklab do'pposlayotgan akalarda eshitib qolyapmiz. Allohdan qo'rqish kerak. Yoki bir noto'g'ri xabarlarni eshitib olib, asossiz bo'lgan, uni hali haqiqatiga yetib bormasdanlar singildan voz kechib, singil bilan aloqani uzib, gaplashmay qo'yayotgan akalar bor ekan, ular eshitib olsin. Bir yolg'on xabar bilan hukm qilishlik noto'g'ri bo'lsa kimgadir zulm, jabr bo'lib qoladi. O'shalarni bir to'g'rilab olishligimiz kerak bo'ladi. Alloh taolo o'zi hammamizga tavfiq bersin. Dunyo o'tkinchi, dunyoda birovni birov ko'nglini qoldirmasin. Yana bir narsani sherikchilik masalasida. Buni ham so'rashib qolyapti. Yo savdoda, yo dehqonchilikda sherik bo'lishyapti-da, keyin yakunida kelisholmay qolyapti. Yo foydani yo zararni kelisholmayapti. O'shalarga maslahat. Shu sherikchilik qilayotganda oldin uni ilmini biling. Sherikchilik qanday bo'ladi? Foyda qanday bo'linadi? Zarar qanday bo'linadi? Avval kelishib bilib, hammasini puxta qiling, keyin unaqa muammo chiqmaydi. Unaqaga e'tibor bermaydi-da, kelidi ikkita sherik bo'lib ish boshlaydi-da, keyin oxir ish o'xshamay qolganda, muammo chiqqanda keyin bizga yoki kimgadir murojaat qilyapti. Shular avval shu ishni puxta qilsin. Shariatimiz bo'yicha sherikchilik qilmoqchimi? Yo'l-yo'rig'ini o'rgansin. Sherikchilik qanday bo'ladi? Kim nima qiladi? Kim qanday oladi, kim qanday beradi yoki oxirida qanaqa natija qiladi. Shuni o'rganib olishni tavsiya qilar edik. Bu muammo ham ko'payib ketyapti. O'sha sherikchilik bilan ish qilayotganlarning o'rtasidagi. Duo qilaylik, amin. Alloh subhanahu va taolo hammamizga tavfiq bersin. Bu dinimizga to'liq amal qilib, odob axloqlariga rioya qilib yashashni nasib qilsin. Allohu akbar. Mavlud oyi boshlandi deb mana aytdik. Inshaalloh keyingi juma kuni mana shu joyda masjidda Mavlud-i Sharif o'qiymiz. Sal ertaroq kelinsa yaxshi bo'lardi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yo'qlab, tug'ilganlik ayyomlarini nishonlab shu masjidda Mavlud-i Sharif birga o'qiymiz.